Orta asırlarda Movarounnahr hududida Buxoro, Samarqand, Kesh, Toshkent kabi islom ilmlari va islom madaniyati markazlari qatorida Farg'ona vodiysidagi Marg'ilon, O'zgand, Aqsikat va O'sh singari qadimiy shaharlarda ilm-fan yuksak taraqqiy etdi. Bu yerda o'ziga xos ilmiy an'analar, xususan fiqh maktabi mavjud bo'lganligi ushbu mintaqadan yetishib chiqqan allomalarning mazkur soha rivojiga qo'shgan hissalar bilan tasdiqlanadi. 9-12 asrlar davomida Movarounnahr hududida bir nechta ilmiy maktablar bo'lganligini aytish mumkin. Jumladan Farg'ona fiqh maktabi haqida ham fikr yuritishimiz kerak. Demak, mana shu davrlarda manbalarda ko'rsatilishicha 300 dan ortiq fiqh sohasida dunyo tanigan allomalar yetishib chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Aynan o'sha davrlarda 9-12 asrlarda Movarounnahrdan yetishib chiqqan allomalarimiz islom dunyosiga, jumladan Shomga, Misrga, boshqa mamlakatlarga borib qozilik, mudarrislik, muftiylik qilish darajasiga yetdilar. Bu tabiiyki Movarounnahr maktabini, jumladan Farg'ona fiqh maktabi vakillarining salohiyatidan darak beradi. Burhoniddin Marg'iloniy hazratlari ham ayni shu davrda yashab ijod qildilarki, bu kishini ilmiy merosi asrlar davomida mutlaqo mubolag'asiz butun islom dunyosida va nafaqat islom dunyosida balki hattoki g'arb mamlakatlarida ham katta qiziqish bilan o'rganiladigan bir ilmiy merosga aylanganligi bejizga emas. Farg'ona fiqh maktabi allomalarining ilmiy merosini o'rganish Movarounnahrda fiqh ilmining shakllanishi, uning mintaqamizda o'rta asrlarda kechgan siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy jarayonlardagi o'rnini tadqiq etish nuqtai nazaridan g'oyat muhimdir. Burhoniddin Marg'iloniy hazratlari nega butun Hanafi dunyosida, islom dunyosida mashhur bo'lishlariga sabab bo'lgan omil nima degan savol tug'iladi. Mana bu narsani birinchi javobi shuki, Hanafilik mazhabi Iroqda shakllandi, paydo bo'ldi. Kufa, Basra, Bag'dod shaharlari Hanafilik mazhabining markazlariga aylandi. Ayniqsa Abbosiy xalifalardan hisoblangan Harun ar-Rashid davrida, xalifa Mahdi davrlarida, xalifa Mansur davrlarida asosiy e'tibor Hanafi ulamolariga qaratildi. Asosiy davlat idoralarida, qozilik mahkamalarida, hokimlik, valilik lavozimlarida, madrasalarning mudirlari lavozimlarida asosan Hanafi ulamolar faoliyat yuritdi. O'z-o'zidan Hanafi maktablari sekin-asta yopilib, mazhab ulamolari, faqihlar o'z faoliyatlarini Bag'dod, Kufa, Basra shaharlarida to'xtatishga majbur bo'ldilar va ko'plab faqihlar hozirgi Xurosonning markazi hisoblangan Balx shahriga, Marv shahriga ko'chib o'tadilar. Lekin o'sha paytda ham arab siyosati, arab boshqaruvida asosiy boshqaruv Movarounnahr diyorlari va Xuroson diyorlari Balx va Marv orqali bo'lganligi uchun va bu yerda arablarning nazorati yo'lga qo'yilganligi uchun Hanafilar o'sha paytda ahli ray, aqlga, fikrga tayanuvchi mazhab vakillari deb nomlangan bu jamoalar bu yerda ham uzoq faoliyat yurita olmadilar. Natijada ular keyingi maskan sifatida xalifalikning uzoq o'lkalari hisoblangan Movarounnahr hududlariga ko'chib o'tdilar. Jumladan dastlab Balxlik ulamolar, Balxlik faqihlar, Hanafi faqihlari Samarqandga tashrif buyurdilar. Chunki Muhammad Shayboniyning yaqin shogirdlaridan bo'lgan Juzjoniy hazratlari va qolaversa Abu Hafs Kabir al-Buxoriy hazratlari Buxoroda, demak, o'zlarini fiqh maktablariga asos soldilar. Juzjoniy va Balx bilan bog'liq faqihlar yoki Abu Muqotil Samarqandiy nomi ostidagi faqihlar Samarqandga kelib o'rnashdilar va tarixda mashhur bo'lgan akademiyalar, ya'ni Darul Juzjoniyya, Darul Iyodiyya universitet, hozirgi kun tili bilan aytganda madrasalarga asos soldilar. Dastlab Hanafi fiqhidagi fatvo janridagi asarlar, manbalar to'plandi va Zohiri Rivoya Muhammad Shayboniyning 6 buyuk asari doirasida bildirilgan fatvolarga sharhlar yozildi yoki Zohiri Rivoya asarlariga sharhlar bitildi. Fatvo janrida, voqiyot janrida asarlar yozildi va sharhlar, hoshiyalar, matnlar yaratila boshlandi. Burhoniddin Marg'iloniy aynan mana shu ilm fan rivojlanayotgan
ve hanefilik mezhebini tiklash ve saklab kalış ortasında ketayotgan kurash davrida tavallud topdilar, ilim aldılar, tahsil aldılar ve hakiki manada hanefi mezhebini himoyachisiga aylandılar. O kişinin en katta hizmetleri hanefilik mezhebini nazariy cihattan, metodologik cihattan ilmi asoslarini yaratib bergan alloma sifatida birinchilardan bo'lib ilmul xilof, ya'ni jadal ilmi, tortishuv ilmiga, mujodala ilmiga, diskussiya san'atini islomda ko'rsatib bera olgan faqih va qolaversa hidoya asari orqali hozirgi kunda har bitta fikrni mantiqiy hujjatlashtirish masalasini ham asoslab bergan, ya'ni demak faqih sifatida tarixda qoldilar. Naql qilishlarcha Imom Burxoniddin Marg'inoniy 9 yoshdan boshlab 13 yil davomida Marg'ilondagi Pir Siddiq madrasasida tahsil olgan va shu yerda halol rizq topish niyatida kosibchilikni o'rgangan. Bulg'usi allomaning birinchi ustozi, uni cheksiz mehr-muhabbat bilan tarbiya qilgan otasi, yuksak bilim sohibi Abu Bakr ibn Abduljalil ibn Halil edi. 10-asr, 11-asrdagi ma'lumotlarni bizgacha yetib kelganligidagi ixtilofliklar bo'lishligi bu ilmda bir tabiiy hol hisoblanadi. Tadqiqotlarimiz natijasida u kishining aynan 1118-yilda tavallud topganliklari qo'lyozma manbalar asosida o'z tasdig'ini topdi. 1118-1197-yillarni ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, Burxoniddin Marg'inoniy yashagan davr aynan Qoraxoniylar davriga to'g'ri keladi. O kishining faoliyatlari umuman Mavarounnahr bo'ylab desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Umrlarini eng gullagan davrlari Farg'ona vodiysida, jumladan tug'ilishlari, tavallud topishlari Marg'ilonga yaqin bo'lgan joy, hozir kunda Rishton tumani So'x bilan bog'liq bo'lgan hududlarda kechgan. Shuning uchun Burxoniddin Marg'inoniyga ba'zi bir qo'lyozma manbalarda Marg'inoniy nisbasi bilan bir qatorda Roshidoniy nisbasi ham berilishligini aynan sababi o kishi aynan Rishton hududlarida hozirgi Roshidon qishlog'ida tug'ilganliklari bilan ham bog'liq. Manbalarda Burxoniddin Marg'inoniyni asosiy eng birinchi ustozlari onalari tomonidan bo'lgan bobolari Habib ibn Umar degan zot bo'lganliklari manbalarda hozir adabiyotlarda ham zikr qilinyapti. Bu muhim ma'lumotki, chunki Burxoniddin Marg'inoniyning otalari ham ilmli odam bo'lganlar. Adabiyotlarda bu kishini mintaqalarda imomlik qilganliklari haqidagi ma'lumotlar keladi. Lekin shu bilan bir qatorda Habib ibn Umar hazratlari bu kishi ona tomonidan bobolari alohida xizmat ko'rsatganliklarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi shuning uchun ham savol tug'iladigan bo'lsa, Burxoniddin Marg'inoniyni Burxoniddin Marg'inoniy darajaga yetishlariga demak oilaviy muhit alohida ahamiyat kasb etganligini ham aytib o'tishimiz lozim bo'ladi. Va bundan tashqari qarang, modomiki onalari tomonidan bobolari Habib ibn Umar bir hattoki ba'zi manbalarda shu fatvo beradigan darajadagi alloma bo'lganliklari aytiladi. Onalar ham ilmli bo'lganlar. Shuning uchun bugungi kunda ma'rifatlik oilalar, ma'rifatlik bir xonadonlar haqida gap ketganda, bu gaplarning ildizi uzoq tariximizga borib yetishini ham alohida ta'kidlashimiz kerak. Ilm ma'rifatni u kishi Marg'ilon shahrida olganlar. Marg'ilonda Posho Iskandar ziyoratgohi deymiz. Aynan mana shu yerda u kishini chillaxonalari bilan bog'liq joylar saqlanib qolgan. Burxoniddin Marg'inoniy hazratlari o'spirinlik davrlarini aynan Marg'ilon shahrida o'tkazganliklari uchun u kishiga Marg'inoniy nisbatini berilishligi ham aynan shu shaharda asosiy eliga yoshlik davrlari, o'spirinlik davrlari va aynan ilm ostonasiga kirib kelish davrlari mana shu shahar bilan bog'liq bo'lganligi. O'sha davrda Mavarounnahrning markaziy shaharlari hisoblangan Buxoro va Samarqandga nafaqat Mavarounnahrning boshqa shahar va o'lkalaridan, balki butun musulmon dunyosidan talibi ilmlar ilm istab Samarqandga va Buxoroga tashrif buyurishardi. Burxoniddin Marg'inoniyni ham ilmga bo'lgan intilish va u kishidagi bo'lgan yuksak iste'dod Samarqand sari yetakladi. Va Samarqandda u kishi asosiy faoliyatlari manbalarda 1140-yillardan keyinni ko'rsatadi. Demak, taxminan 30 yoshlardan keyin Burxoniddin Marg'inoniy
keyingi ilmiy faoliyatlarini aynan Samarqandda davom ettirganliklari va Samarqand maktablari va Buxoro maktablari madrasalarida demak tahsil olib, ana shu yerdagi ustozlarni tajribalarini, ilmlarini o'zlashtirganliklarini manbalar tasdiqlaydi. Bugungi kungacha o'rta asrlarda yashab ijod qilgan Farg'oniy, Marg'inoniy, Aqskatiy, Kosoniy, O'shiy, O'zgandiy nisbalar bilan ijod qilgan 80 dan ortiq allomalarning nomlarini ro'yxatini shakllantirishga muvaffaq bo'ldik. Bularning oralarida mashhurlari ham ko'p. Ularni olarda endi ilmga, ularni ilmiy meroslarini olib kirishimiz lozim bo'lgan ustozlar ham ko'p. Bularni barchasi Burhoniddin Marg'iloniy hazratlarini fiqh ilmida yetuk alloma bo'lib yetishliklari uchun oilaviy muhitdan tashqari mintaqadagi muhit ham katta bir xizmat qilganligini aytib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham Burhoniddin Marg'iloniyni 40 dan ortiq ustozlari bo'lganligi haqidagi ma'lumotlar keladi. Bu ma'lumotlar ham u zotni o'zlari yozib qoldirgan Kitobul Mashayikh degan asarlari bor. Ana shu kichkina risolachada bevosita ta'lim olgan va bilvosita ta'lim olgan ustozlar haqidagi ma'lumotlarni beradilar. O'rta asrlar an'analarida shunaqa bir narsa bor. Ya'ni bevosita ustozlar va bilvosita ustozlar. Bilvosita bo'lib ustozlarning zanjiri borib Abu Hanifaga yetib boradi. O'rta asrlar sharqi tarixida faqih, hofizi Qur'on, muhaddis, adib va shoir sifatida nom qoldirgan Imom Burxoniddin Marg'inoniyning Muhtaratan Navozil hamda Al-Hidoyaning o'nlab nusxalari bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar xazinasida saqlanyapti. Burhoniddin Marg'iloniy hazratlarini tabaqot janridagi asarlarda ham tadqiqotlarda ham ma'lum bo'lgan 10 ga yaqin asarlar haqidagi ma'lumotlar bor. Aniqrog'i 11 ta asar haqida ma'lumotlar keltiriladi. Lekin bugungi kunda bizgacha yetib kelgan va bu asarlar ustida bevosita tadqiqot olib borayotganlarimiz bugungacha hozircha 5 ta. Tabiiyki, bu asarlarning ichida Gul tojisi Al-Hidoya asari Burxoniddin Marg'iloniyni bugungacha ma'lum bo'lgan qo'limizga ushlab uni ustida tadqiqot olib borayotgan 5 ta asarimiz bor. Bu o'sha Al-Hidoya asaridan tashqari Muhtaratun Navozil, At-Tajdis val Mazid, Al-Majmu'ul Usmoniy kabi asarlari va Bidoyatul Mubtadi asarlari. Mana shu 5 ta asarlari bugungi kunda bizni mamlakatimiz qo'lyozmalar xazinalarida ham mavjud. Bizni Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar xazinasida ham bu asarlar bor. Shu kunga qadar biz demak Muhtaratun Navozil asarlarini tarixda birinchi marta arab tilidan o'zbek tiliga ilmiy izohli tarjimasini nashrini tayyorladik. Bu gaplarni aytishimdan maqsad mana shu Muhtaratun Navozil, Tajdis va Mazid asarlarini bugungi kunda o'zbek tiliga ilmiy izohli tarjimasini tayyorlash jarayonida shu narsaga men mutaxassis sifatida amin bo'ldimki, bu asarlar Al-Hidoya asarini yozish uchun tayyorgarlik bosqichlari bo'lgan. Sababi At-Tajdis va Mazid degan asarda Mavaronnahrda o'sha davrda ma'lum va mashhur bo'lgan aksariyat faqih va ulamolarning fatvolari jamlangan bir asar. Muhtaratun Navozil ham xuddi shunday. Endi bu yerda Tajdis va Mazidda bevosita mana bu fatvo palon faqihni fatvolari degan tizimda beriladi. Ana shu asarlarni o'rganish jarayonida ishonch hosil qildimki, Al-Hidoya kabi fundamental asarni yaratish jarayonida bu asarlar bir tayyorgarlik bosqichini o'taganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Al-Hidoya asar bo'lganligi uchun ham Burxoniddin Marg'inoniy hazratlarining shaxsiyatlari, ilmiy meroslar haqida tadqiqotlar aynan Al-Hidoya asari bilan bog'lab olib borildi. Hidoyaning arabcha asl matni 1818 yil Kalkuttada, so'ng Bombay, Lucknow, Dehlida, 19 asrda Qohirada chop etilgan bo'lib, bular asarning eng mashhur nashrlari hisoblanadi. Uning birinchi tanqidiy matni 1908 yilda Qohirada va eng yangi tanqidiy matni ham 1980 yilda shu shaharda nashr etilgan. Al-Hidoya asarining o'ziga 60 dan ortiq sharhlar, ta'liqalar bitilgan.
Bu degani asar Müslüman dünyası miqyosida nihoyatda sinchkovlik bilan o'rganilib, sinchkovlik bilan tahlil qilinib, buni natijada qator-qator asarlar vujudga keldiki, bu ham bo'lsa xalqimizni, millatimizni, musulmon ahlini fiqh ilmiga bo'lgan ehtiyojini qondirishga katta xizmat qildi. Bunaqa bir asarlarni bitish uchun tabiiyki insonda bir imkoniyat, insonda bir xotirjamlik bo'lishligi degan nuqtai nazardan o'ylaymanki, bu bir tomon. Ikkinchi tomoni o kishining 3 ta farzandlarining barchalari fatvo beradigan darajadagi ulamolar bo'lib yetishdilar. Bu ham ana shu alloma hazratlarining turmush tarzlari va u kishining olib borgan hayotiy yo'llarini bir samara sifatida qaraladigan bo'lsa, Burhoniddin Marunoniy mana shunday bir o'zlaridan keyingi ilmlik farzandlar qoldirganliklari bilan javob berish mumkin bo'ladi. Bu yerda bir narsa bor. Gap shundaki, Burhoniddin Marunoniy hazratlarini bevosita o'zlari ta'lim bergan shogirdlari nuqtai nazardan ularni adadi ko'p emas. Bilvosita shogirdlar ko'p bo'lgan. O'sha asarlardan manfaat topib bu kishini o'zlariga ustoz deb bilgan insonlarni adadi sanoqsiz va hozirgi kungacha ham mana shu asarlardan manfaat ko'rib kelyapti odamlar o'zlarini u kishini bevosita vorislari, u kishini shogirdlari deb biladi. Burhoniddin Marunoniy hazratlarini farzandlari va u kishini avlodlari keyinchalik taxminan bir 400 yil davomida Movarounnahrda Shayxul Islom maqomida bo'lib kelganligi haqidagi ma'lumotlar uchraydi. Burhoniddin Marunoniy ilmiy faoliyatining falsafasi kitoblar muqaddimasida bir chiroyli hadisni keltirganlar. Mayuridillahu bihi khayron yufaqqihu fid-din. Alloh kimgaki bu dunyoda yaxshilikni ravo ko'rsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi. Mana shu hadis mana hayotimning mazmuni mohiyatiga aylangan degan fikr, g'oya Burhoniddin Marunoniyning shior hadislari bo'lgan. Demak, mana bu hadisga asoslanib Burhoniddin Marunoniy hayotni har bitta holatni tartib, intizom asosiga qurishga harakat qilganlar. O'zlari ham aytadiki, fiqhni o'rganishdan murod nima? Fiqhni jamiyatga targ'ib qilishdan maqsad nima? Adolat va inson omili. Hech kim nohaq jazolanmasin. Hech kimning haqqi nohaq yoki behudaga birovning nomiga haq o'tib ketmasin. Birinchidan jamiyatda adolatni qaror toptirish va ikkinchidan Alloh va bandasi o'rtasidagi haqlarni va banda va bandalar o'rtasidagi haqlarni adolatli ravishda taqsimlash va ro'yobga chiqarish Burhoniddin Marunoniyning demak bosh g'oyasi bo'lgan. Asarning ham manbaning ham bosh maqsadi mana shu hisoblangan. Imom Burhoniddin Marg'inoniy Hidoya kitobini yozishda o'ziga xos uslub yaratdi. Uning har bir iborasi muxtasar, fiqh hukmlarini ifodalovchi jumlalar umumiy qoida shaklida berilgan. Uning iboralari ixcham va sermazmun, so'z ifodalari nihoyatda tabiiy. U zarurat sezmasa, sinonim so'zlardan foydalanmagan, ortiqcha so'zlar ishlatmagan. Uslub jihatidan nihoyatda sodda tilda yozilgan al-Hidoya darajasida asar yozish juda mushkul ekani tilshunoslar tomonidan e'tirof etilgan. Hidoya asari faqat arab tilida yozilganligi bilan cheklanib qolmagan. Burhoniddin Marg'inoniy o'zlari ajam xalq vakili, o'zlari Movarounnahr diyori farzandi, lekin shunaqangi yuqori did bilan, yuqori saviyada yuqori tilshunoslik qoidalarini qo'llagan holatda arab tilida bu asarni bitganlarki, hozirgi kungacha arab mualliflari, arablar bo'lgan, demak, mutaxassislar, olimlar bu kitobdagi kelgan mazmun mohiyatini o'qigan holatda qoyil qoladilar. Shuning uchun hozirgi kunda har qanday talabi ilm to'g'ridan-to'g'ri Hidoya asarini o'qisa, tushunmasligi mumkin. Shuning uchun Hidoya asariga 10 dan ortiq birgina arab tilini o'zida sharhlar bitilgan. Bu sharhlarning eng mashhurlari aksariyati Movarounnahrlik ulamolar tomonidan. Jumladan Muhammad Gurlandiy, hozirgi demak Xorazm hududida yashagan alloma yoki Akmaliddin Bobartiy yoki Ibn Humom, Abdulhay Laknaviy kabi allomalar tomonidan demak Hidoya asariga ko'plab sharhlar bitilgan. Mana shu sharhlar doirasida Hidoya asarida ko'tarilgan masalalar, mavzular ochib berilgan.
Qolaversa hozir kunda Hidoya asarini 10 dan ortiq tillardagi tarjimalari va sharhlari ham mavjud. Jumladan birgina Pokiston mamlakati misolida ko'radigan bo'lsak, birgina Pokistonda Hidoyaning urdu tilida 6 ta sharhi mavjud. 6 ta sharh. Birgina Hidoya asari doirasida 6 ta sharhning yozilishi bu juda katta, demak, bu manbaga bo'lgan e'tiborni, e'tirofni ko'rsatadi. Eng mashhur sharh urdu tilidagi, demak, Nizomiddin Kashmiri tomonidan Ahsanul Hidaya nomi ostida 15 mujallad ko'rinishda yozilgan sharh bu hozirgi kunda eng mashhur va ma'ruf e'tibor etilgan sharhlardan biri hisoblanadi. Hidoya asari, Hidaya sharh bidoyatil mubtadi asari bu fatvo janrida yozilgan asar emas. Bu voqiyat janrida yozilgan asar emas. Bu haqiqiy ma'noda hozirgi kun tili bilan aytganda oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan talabi ilmlar uchun mo'jallangan darslik uslubida yozilgan manba hisoblanadi. Ya'ni matn manba hisoblanadi, sharh manba hisoblanadi. Sababi Burhoniddin Marg'inoniy Iroq maktabining ikki buyuk faqihi hisoblangan Hanafilik mazhabining asoschilaridan bo'lgan Muhammad Shaybani, ya'ni u kishi Abu Hanifaning eng yaqin shogirdlari, Zohir rivoya ostidagi asarlarning mualliflari va Hanafilik mazhabini arxitektori deb ham ta'rif berishadi asoschilardan bo'lgan faqih va ikkinchi buyuk faqih esa Abu Bakr al-Quduri, u kishining Muxtasarul Quduri asari va Muhammad Shayboniyning Jami'us Sagir asarini jamlab, mana shu ikki asarda keltirilgan ixtilofli masalalarni va xilof ilmi, tortishuv ilmiga asos bo'lgan joylarini olib, Burhoniddin Marg'inoniy Jami'us Sagir va Muxtasarul Quduri asarlarini sharhlab, Al-Hidaya Sharh Bidayatil Mubtadi nomli asarlarni yozganlar. Demak, bu asar tom ma'nodagi mustaqil manba bo'lmay, balki Burhoniddin Marg'inoniyning ko'p yillik Shayxul Islom faoliyatida, muftiylik faoliyatida yurgan tajribalaridan kelib chiqib, madrasadagi faoliyatlaridagi tajribalaridan kelib chiqib, mana shu ikkita Hanafiy mazhabidagi buyuk manbaga yozilgan sharh hisoblanadi. U kishi Hidaya Sharh Bidoyatil Mubtadi, ya'ni fiqh ilmini, islom huquqi bilimlarini boshlovchi talabi ilmlarga bir sharh olarak hidoya bo'ladigan manba bo'lsin deb bu kitoblarini ta'lif etganlar. Mahmud ibn Sulaymon al-Kafaviyning keltirishicha, Imom Burhoniddin Marg'inoniy o'zining Bidoyat al-Muntahiy asarining so'z boshida hidoyaning yaratilishi haqida Iroqqa safar qilganida Al-Muxtasar al-Quduri asarini ko'rganligi, u fiqh bobida ajoyib asar ekanligi, o'sha paytda katta-yu kichik barcha Jami'us Sagirdan foydalanishi, shunda fiqhga oid barcha asarlarni jamlab, ulardan eng zarur masalalarni olib, bu asarga Bidoyat al-Muntahiy deb nom berganligi, keyinchalik bu asarga sharh yozib, uni Kifoyat ul-Muntahiy deb nomlanganligini ma'lum qiladi. Burhoniddin Marg'inoniyning Al-Jami'us Sagirga bitilgan sharhlari ham bo'lgan. Afsuski, u kishini ilmiy meroslar ro'yxatida bu asar bor, lekin bu kungacha hali topilmagan deb hisoblanadi. Lekin hali aytganimizdek, mana bu Tajdis va Mazid asarida bu fatvoni Jami'us Sagir asarimizga yozilgan sharhimizni zikr qilib ketganmiz degan o'rinlar uchrayapti. Demak, shubhasiz Jami'us Sagirga bitilgan sharh bor. Inshaalloh umid qilamizki, islom mamlakatlari, xorijiy mamlakatlar bilan faol olib borayotgan ilmiy munosabatlarimiz bu asarlarni ham topilishiga bir turtki bo'ladi degan umiddamiz. Sababi shundaki, islom shunoslikda ham umuman manbashunoslik, matn shunoslikni shunaqa bir xususiyati borki, biz topolmagan asarlarimiz kutilmagan joydan chiqib qoladi. Jumladan Burhoniddin Marg'inoniyning Al-Majmu' al-Usmoniy degan asarlari bor. Bu meros ilmiga bag'ishlangan asar hisoblanadi. Turli qo'lyozmalarda ko'rib kelardik. Al-Majmu' al-Usmoniy degan asarlari bor. Shuning uchun ham qo'limizga kelib tushmagani uchun ko'p manba adabiyotlarda bu asar bizga yetib kelmagan deb yurar edik. Endi bir baxtli tasodif bo'ldi. U kishini farzandlari, avlodi Imoduddin Marg'inoniy degan nabiralari bor. U kishini Fusulul Imodiya degan asari bor. Juda katta fiqhiy asar. Ana shu fiqhiy asarni hamkasblarimizdan birlari o'rganish jarayonida
Tasodifan miros ilmiga bag'ishlangan faslni e'tibor bersak, birgalashib ishlab u asarni nashr qildik, o'zbek tiliga ilmiy zohiri holda tarjima qilgan holda nashr qildik. Fusulul imodiyada miros ilmiga bag'ishlangan joyda shunaqa gap bor. Aytayaptilar-ki, miros ilmiga oid bo'lgan faslni boshqatdan yozib o'tirmadim. Bobomiz Burhoniddin Marg'iloniyni miros ilmiga oid asarlarini shu yerga kiritib qo'ya qoldim deb aytib qo'yganlardi. Keyin qarasakki, Burhoniddin Marg'iloniy aytayaptilar, men bu miros ilmiga bag'ishlangan asarni palonchi kishining asarlariga sharh qilib yozdim deb boshlayaptilar. Shuning uchun Majmul Usmoniy deb atadim dedilar. Men bu o'rinda bir narsani aytgim keladi-da, e'tibor beradigan bo'lsak, ko'p asarlar balon asarga sharh deyilyapti. To'g'risini aytsam, shaxsan mening o'zimda bu kamtarlikni bir nishonasi emasmikin degan xayolga ham borib qolyapman. Ya'ni bu asarni men o'zim yozdim degan kibrdanmi, istihola qilish ham bormasmikin degan xayolga borib qoldim-da, sababi Hidoyani ham Muxtasarul Quduriyga sharh qildim deyaptilar. Majmul Usmoniyni ham Usmoniyga sharh qildim deyaptilar. Aytadilar-ki, ana shu asarni olib, men bir oz qo'shib, mukammal qilib yozdim deydilar-da. Shundan o'zimcha xayol qildimki, bu ham bir tavozi bo'lsa kerak. Dunyoni lol qoldiradigan asarlarni bitib turib, edi men bir ozgina mehnat qildim, xolos degan bir tavoziyini ham ko'rishimiz mumkin. Demak, hali aytganimizdek, Al-Jami Sag'irga yozgan sharhim bor deganliklari mana bu Al-Majmul Usmoniy bilan bo'lgani singari qachonlardir bir qo'limizga kelib tushadi degan umiddamiz. Burhoniddin Marg'inoniy har bitta kitobni yozishda, har bitta masalani o'rganishda boshqa faqihlardan farqli bo'lgan bitta qoidaga qat'iy rioya qilgan. Bu ham bo'lsa gumanistik inson omili masalasi Burhoniddin Marg'inoniy nazdlarida juda muhim sanalgan. Ya'ni har bitta masalaga inson sifatida qarash, hadlar masalasida ham, o'g'irlik masalasida ham, guvohlik masalasida ham to'g'ridan-to'g'ri uni jazoga tortib yuborish emas, u inson tabiati, u insonning xususiyati haqida atroflicha fikr va bahs mulohaza yuritishga chaqiradi. Burhoniddin Marg'inoniyning Hidoy asarining muqaddima qismida yana bir masala biz uchun o'rnak ibrat bo'ladi. Burhoniddin Marg'inoniyga xos bo'lgan xislat u kishining ta'lim jarayonlari, dars berish jarayonlari muntazam amalga oshirilganligi bo'lgan. Biror marta uzluksiz holatga yo'l qo'ymaganlar va Burhoniddin Marg'inoniy aytganlarki, "Mana fiqhda o'zib ketishligim bu ilmni bir soniya, bir kun bo'lsa-da o'z holiga tashlab qo'ymadim. Balki fiqh ilmi bilan har kun, har oy muntazam shug'ullanib bordim" deydi. Imom Burhoniddin Marg'inoniy ilmiy merosi muayyan muddat o'tib emas, balki alloma yashagan zamonasida yoq, nihoyatda yuksak qadrlangan. Burhoniddin Marg'inoniyning asarlariga Turkiya mana juda katta qiziqish bildirgan. Sababi afsuski Mo'g'ullar bosqinidan keyin juda ko'p Hidoya manbasini bilgan olimlar, u kishining shogirdlari Anadoliga, hozirgi Usmoniylar hududiga ko'chib borgan va bu yerda o'tiroqlashgan va ko'pgina Usmoniylar imperiyasi o'ziga Hanafilik mazhabini rasmiy mazhab sifatida qabul qilgandan keyin imperiya tarkibidagi butun o'lkalarda, madrasalarda yana Hidoya asari qayta o'rgatila boshlangan. Shuning uchun Hidoya asarining eng ko'p nusxalari turk qo'lyozma fondlarida joylashgan. Sababi tabiiy, bizdagi ko'pgina Hidoya asarini noyob qo'lyozma fondlari mana 2003-yilda paytda Toshkent Islom universiteti fondiga taqdim etilgan sovg'a hadya sifatida bu ham 14-asrga oid bo'lgan qo'lyozma, nasx xatida yozilgan, lekin to'liq emas, vasoya qismigacha. Lekin Turkiyada birgina Topkapi'ni o'zida mana Sulaymoniy kutubxonalarida 30lab 40lab Hidoya asarini qayta-qayta turli davrlarda ko'chirilgan nusxalari bor. Buni mana ko'rsatadi. Demak, o'sha paytda Istanbulda, Izmirda, Ankarada, Turkiyaning markaziy shaharlaridagi qozlarni Stolniy kitobi bo'lganligi shubhasiz, sababi juda ko'p nusxalar. Keyin ikkinchi eng ko'p nusxalar tarqalgan hudud Boburiylar hududi. Zahiriddin Muhammad Bobur Hindistonda o'zining davlatchiligiga asos solganlaridan keyin, ayniqsa Avrangzeb davrida Hanafi mazhabi
bütün Hindiston mintaqasiga yoyilgan, yuzlab madrasalar ochilgan, hattoki Avrangzebning tashabbuslari bilan Fatovoi olamgiriya degan fatovo janrida Hanafi mazhabiga oid bo'lgan manba ham yozilgan 18-asrning boshlari Buxorolik, Mavronnahrlik faqihlar bosh qosh bo'lishgan va ana shu davrda Burxoniddin Marg'anoniyning hidoya asarlari butun Hindistonda mashhur bo'lib ketadi. Birorta qozi, birorta alloma, ulamo yo'qki, Burxoniddin Marg'anoniyning hidoya asarlariga iqtibos keltirmasin. Bugungi kunda biz Burxoniddin Marg'anoniyning Muxtoroti Navozil asarlarini o'zbek tiliga ilmiy izohli tarjimasini yaratishga muvaffaq bo'ldik. Muxtoroti Navozil asari fiqhi asar. Fiqhi asar deganimizda fiqhi asarlarni tarix asrlar davomida shakllangan strukturasi bor. Bu odatda kitob fasl va boblarga bo'linadi. Undan tashqari odatda bu asarlar ibodatga oid masalalar, muomalotga oid masalalar bo'lib taqsimlanib ketadi va natijada kishilik jamiyatining barcha jabhalariga aloqador bo'lgan masalalarni qamrab oladi. Muxtoroti Navozil asari ham xuddi shunday. Muxtoroti Navozil asarini endi shu o'rinda aytib o'taylik. Bugungi kunda asar 52 kitobdan iborat ekanligini ta'kidlab o'tishimiz lozim bo'ladi. Olim o'z ustozlariga hurmati va minnatdorchiligini namoyon etib, 40 dan ziyod ulamolarga bag'ishlangan shayxlar haqida kitob yozgan. Imom Burxoniddin Marg'anoniy fiqh yo'nalishi bo'yicha Bidoyatul Mubtadi, Kifoyatul Muntahi, Nashrul Mashab, Kitabul Mazid, Manosikul Haj, Mazid fi Furul Hanafi, Kitabul Tajnis va Mazid kabi kitoblar ta'lif etgan.